keldi seni soroqlab Zulfiya. Maysalar tebranib qo'yadi. Nasimlar urular zulfimga, qalb nochor o'rtanib qo'yadi. Termolar u ko'ngil qulfimga, qulf hargiz ochilmas. Kim bor ichkarida, kimning yodi u? Nahot fursatlar ham bo'lolmas davo. Nahot hamon o'sha ko'milgan qayg'u, achchiq ayriliqqa topilmas shifo. Maysalarchi hamon tebranib olqishlashar bahor bongini. Hayhot, bunda faqat men sho'rlik kutayapman didor tangini. May bahorning so'nggi 10 kuni. Saratonga yaqin qolyapti. Ko'ngildagi umid uchquni xayollarga g'ulu solyapti. Qani u porimgina bo'lat savlati shuvla sochib turibdimikan? Yelkasiga yoki qaldirg'och loydan uya quribdimikan? Olisdada yo'qsa qoshiga borib xabar olsam qaniydi? Ajib taqdir, shoir yonida bir zumgina qolsam qaniydi? Avgust yaqin qoldi kuzakka. Tevarakda xazon reis kipalla yana zo'rdat cho'kdi yurakka. Oxirladi saraton chilla. Atrofimda ko'k sariq gullar, pushti barglar uchar har tomon. Bilmam meni kimlar sog'inar? Men shoirni sog'indim yomon. Uxlamayman, tirak va tikman. Qarshilayman shu zayil qishni. Tevaragim quyundek tuman. Tanim bilmas zum so'qatishni. Kuydiradi muhabbat hamon. Kuydiradi shoirning ishqi. Laylakqorlar barqutdek oppoq qish raqsiga tushishar shodon. Yanog'imda izg'irin shamol uriladi qilib qoramon. Shoirginam fevral oz qoldi hali zamon ayoz yiroqlar. Qadr asosan adiblar bog'i bahor kelar bizni so'roqlab. Ko'rishamiz ikkimiz hayhot. O'sha bog'da xudo xohlasa yana birga yetarmiz ijod. Ne ajibki manzil bog'lasa vodiylarni yayov kezganda pok sevgimiz alyorlar aytib g'unchalarda yuz ochib yana biz dunyoga kelamiz qaytib.